Qizilidan so'ruvdinglar, mana qizilida. Mana ayolinaga yo 02 ga beraman deydiganlar bo'lsa, 02 ni tushundinglar. Shunga his qiladi. Mana shu. Bitta lakni bosamiz, bo'ldi. Yili necha aka buni? 2016, краска si shu bitta крыло da, keyin orqa tomonda ikkita eshikda. O'ng tomon ikkita eshikda, bu tomonlari toza ekan. Mana moshinamizni ko'rinishlari o'ta go'zal, qizil o'ta ajoyib. Xo'p, shu eshik bilan shu eshikda bor ekan. Yurgani qanaqa? 245 ming yurgan, ukalar, zo'r, 245 ming yurgan, чехол, poli, rolli, boshqalar o'ta тема bo'lib turibdi. Mashinamizda hech qanaqa ish yo'q. Xo'p, bo'ladigan narxini oxirini 5700 dollarga, ukalar, yaxshi Nexia 2 puliga. Yoqqan bo'lsa, bitta lak bosamiz. Men bundan ham chiroyligini sizlar uchun chiqaraman. Balon ham yaxshi holatda, motor moy yemaydi. Yemaydi. Variantga bermaymiz. U qayerda? To'raqo'rg'onda. To'raqo'rg'on. Telefon raqam? 97 lik. 97 lik 376 992. 19 92.